Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. NATO Shimoliy Koreya harakatlariga javoban Kiyevni kuchaytirishi mumkin. 28-oktyabr kuni Janubiy Koreya NATO razvedka xizmati bilan Koreya askarlarini keyinchalik Ukrainaga qarshi urushda qatnashish uchun Rossiya Federatsiyasida o'qitishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar bilan o'rtoqlashdi. Seul vakillari ishtirokida Shimoliy Atlantika alyansining rejalashtirayotgan uchrashuv haqida 25-oktyabr kuni xabar berildi. Suhbatdoshlarga ko'ra, Shimoliy Koreyaning Ukrainaga qarshi urushdagi ehtimoli ishtirokiga NATOning potensial javoblari cheklangan, biroq bu Ukrainani qo'llab-quvvatlashni kuchaytirish va Hind Tinch okeani mintaqasidagi hamkorlikni kuchaytirishni o'z ichiga olishi mumkin. Bundan tashqari, Moskva Pxenyan o'rtasidagi harbiy hamkorlik Seulni Kiyevga to'g'ridan-to'g'ri ko'proq yordam, jumladan halokatli qurollar taklif qilishga undashi mumkin. Agentlik keltirilgan Janubiy Koreya razvedkasi ma'lumotlariga ko'ra, Koreya 2-chi guruh askarlarini Rossiya Federatsiyasiga o'quv mashg'ulotlariga jo'natishga tayyorlanmoqda. Ayni paytda Rossiyaning uzoq sharq mintaqalarida Shimoliy Koreya maxsus kuchlarining 1,5 ming nafar askari bor. Janubiy Koreyaning fikricha, Koreya Rossiya Federatsiyasi bilan Ukrainaga qarshi urushda 10 mingga yaqin Shimoliy Koreyalik askarning ishtiroki bo'yicha kelishi bo'lgan. Taxminlarga ko'ra, Rossiyaning uzoq sharqidagi harbiy obyektlarda bir oylik mashg'ulotlardan so'ng askarlar front chizig'iga jo'natiladi. Kreml Shimoliy Koreyaliklarni Rossiyaning sharqiy hududlarida aholisiga o'xshatishlari uchun ularga soxta guvohlar berishni rejalashtirmoqda, deyiladi xabarda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy avvalroq Rossiya oktyabr oyi oxirida Shimoliy Koreya askarlarini urushga jalb qilishini yozgan edi. Ukraina harbiy razvedkasi ma'lumotlariga ko'ra, Moskva ularni avgust oyidan beri Ukraina qurolli kuchlarining harbiy amaliyot davom etayotgan Kursk viloyatiga jo'natgan.